Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, assalatu vesselamu ala Rasulillah. Rabbimiz Allah Ta'ala'ga bir adad hamdu sanalar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge durudu salavatlarımız bölsün. Allah Ta'ala barçalarımızını faziletli bu Ramazani keçelerde ibadetlerimizde kabul, barçalarımızda inşallah tutayotgan ro'zalarimizni güzel holatda dargohida qabul qilmog'ini Rabbim nasib aylasin inşallah. Demak, barchalarimiz bugungi kunlarda xatmi Qur'onlarini o'tkazib oldik inşallah. Laylatul Qadr kechalarida inşallah ibodatlarida bardavom bo'ldik. Yana inşallah Ramazonning toq kechalari ertaga. İnşallah ertaga ham Laylatul Qadr kechasining bir kechalari. Unda ham ibodatlarda har bir mümin musulmon sobit qadam bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo uning ibodatlarini, niyatlarini va inshaalloh yaxshi amallarini Alloh taoloni o'zi dargohida qabul va maqbul aylaydi inshaalloh. Va bugungi kunda Ramazon oxirlashyapti. Eng bizlarga beriladigan dolzarb savollardan kelayotgan inshaalloh hayit kunida roza tutishlik mumkinmi? Alloh taoloning fazli bilan Ramazon hayitida roza tutilmaydi. Qurbon hayitida, qurbonlik hayitida inshaalloh biz rozani niyat qilib, hech narsa yemasdan qurbonlik go'shtlari bilan rozamizni ochamiz deganmiz, u ham bir necha soatlik roza. Lekin kelayotgan Ramazon hayitida birodar hech qanaqangi roza yo'q. Biz rozani 30 kun davomida tutib bo'ldik. 1 soatlik mi, 2 soatlik bo'ladimi, 5 soatlik mi? Umuman unaqangi roza Ramazon hayitida tutilmaydi. Va Ramazon hayitida kun bo'yi men roza tutaman deyotgan odamlar harom ishni qilgan bo'ladi. Chunki Ramazonda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar, Ramazon hayitlar bayram kunlari. Yeyishlik, ichishlik, nozu ne'matlardan tanovul qilish kuni. U kunda roza tutishlik birodar mumkin emas. Shuning uchun roza tutmaylik, ilmini o'rganaylik inshaalloh. Ramazonni 30 kun rozasini tutdik, hayit kuni bayram va undan keyin inshaalloh Shavvol rozasini hayit kuni tushuntiramiz. Shavvolning rozasi qachon, qanday va ularning fazilatlarini inshaalloh hayitda tushuntiramiz. Va har bir mu'min musulmonni hayitgacha qiladigan ishi bor yana. Ya'ni rozaning oxirgi kunlarida fitr zakoti yoki kimdir fitr sadaqasi deydi, mana shu sadaqani inshaalloh biz egalariga tarqatmoqligimiz Alloh taoloning fazli hisoblanadi. Shuning uchun bugungi kunda O'zbekiston musulmonlari idorasi bug'doydan bo'ladigan bo'lsa, kishi boshiga 14 ming, arpadan 20 ming, mayizdan 110 ming, xurmodan 180 ming degan bizlarga miqdorlarni bergan. Bu nima uchun? Har yili bunaqa gap yo'q edi-ku. Demak, fitr sadaqasini inson bugungi kundagi ijtimoiy holatidan kelib chiqib bersin. Boylar bo'ladigan bo'lsa, kishi boshidan 180 ming so'mdan bersin mana. Kambag'al bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh bug'doydan bersin, yoki arpadan bersin, yoki o'rta miyona bo'ladigan bo'lsa, mayizdan bersin. Demak, fitr sadaqasi nima uchun beriladi? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar, fitr sadaqasini hayit namozigacha bersa, haqqoniy fitr sadaqasining o'rniga o'tadi. Hayit namozidan keyin bersa, sadaqatun min sadaqot, ya'ni sadaqalardan bir sadaqa bo'ladi u. Ya'ni fitr sadaqasi fitr zakotini o'rniga o'tmaydi. Bu nima uchun biz beramiz buni? Buni kim berish kerak? Hamma beradi buni. Negaki Alloh taoloni o'zi fazl aylasin, yaxshilik bersin. Hammamiz roza tutdik. Roza tutganimizda rozaning ichida ba'zi bir xatolar bo'ldi. Mana shu xatolarni fitr sadaqasi yuvib tashlaydi. Mana kiyimimiz bor. Kiyimimiz bor. Kiyimimiz g'ijimlangan. Uni qanday dazmol bossak, juda go'zal holatga keladi. Demak, bugungi kunda fitr sadaqasi ro'zadagi ba'zi bir xato va kamchilik joylarini, g'ijimlangan joyni tekislaydi. Xato va kamchiliklarni tukadi.
Ve tülük halette rüzelerimiz kabul bölüşlüğünü Allah Ta'ala inşallah takdir kıladı. Şunun için, bana şu rüzelerimizin 30 gün tutgen rüzelerimizin savabını biz hayit günü alamız. Demek mana şu hayit günü geçe fitr sadakasını biz ado etmoqligimiz, egalariga etib bermoqimiz ve inşallah kam ta'minlanganlar, kam bag'allar ve inşallah ular şunday ihson berin ki moddi ehtiyoji past bo'lgan odamlar bir hayitni mazza qilib o'tkazsin. Shuning uchun biz o'sha kunigacha biz birodarlarimizning holidan xabar olib, zakotlarimizni berib, fitr sadaqalarimiz, fitr zakotlarimizni bersak Alloh taoloni o'zi har birlarimizga fazlu marhamat beradi. Biz yana e'tibor beradigan narsamiz, hayit kuni qabristonga boramizmi? Yo'q. Hayit kuni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar, hayit kuni bayram kuni. Qabristonga bormoqchimisiz? Bugun boring mana. Ertaga boring. Indin kuni boring. Boring tozalamoqchimisiz? Holdan xabar olib bir tilovati Qur'on qilib kelmoqchimisiz? Boravering birodar. Xohlagan kuningiz boring. Lekin hayit kuni borib, xot es o'tganlarni bir xotiralab, bayram kuni qalbimizni ozgina bir xira qilib yoki o'sha kuni hammamiz tozalaydigan narsalarni borib olib, qabristonlarni hayit kuni, ya'ni bayram kunida tozalashlikni hojati yo'q. Ungacha qilaylik, hayitgacha qilib qo'yaylik inshaalloh. Yoki hayitdan keyin qilaylik. Hayit kuni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar, bayram kuni hayit. Mukofot oladigan kun hayit. Bayram qilishlikka arziydigan kun. Alloh taolo 30 kunlik tutgan ro'zamizning savobini hayitda beradi. Insonning savobi ko'payadigan kun albatta bayram qilinadigan kun. Mana shuning uchun biz qabristonga boradigan bo'lsak, o'tganlarimizni xotirlamoqchi bo'lsak, hayitgacha boraylik. Bayram kuni biz inshaalloh yaqinlarimiz davrasida, birodarlarimiz, ya'ni tiriklar davrasida biz bayramda ehsonda, yaxshilikda inshaalloh bardavom bo'lmoqimiz Alloh taoloni biz sizga bergan fazlu marhamatlardan hisoblanadi. Chunki bugungi kunda har bir narsalar insonning hayotida sodir bo'layotgan har bir narsa insonning foydasiga. Hayit kuni bayram kun bayram qiling deyapmiz. Nega? Hayitda Alloh bizni savobimizni ziyoda qiladida. Bugun fitr sadaqasini bering deyapmiz. O'ylashligingiz mumkin. O'zi faqat Ramazonda iftorlik ber, undan keyin zakotni ber, undan keyin fitr sadaqasini ber, doim berish kerak ekanda. Birodar, aslida bu o'zi fazilat biz uchun. Nega? Iftorlik qilib bersak, ajrini tushuntirdik. Ro'za olgan kabi savobni oladi iftor qilib bergan odam. Zakotini bersa moli ko'payadi. Fitr sadaqasini tarqatsa ro'zadagi nuqsonlari kamayadi. Bugungi kunda Alloh taolo fazil qilgan narsalar bor. Bizning ko'zimizga ko'rinmaydi. Lekin shunday odamlar bor, bizni bergan o'sha fitr sadaqamizga muhtoj bo'lib duo qilib turishadi hatto. Bizga mumkin u oddiy holat bo'lishligi mumkin. Lekin bizdagi oddiy, mayda yoki ko'rimsiz ko'rinadigan narsalar insonning hayotini o'zgartiradi. Bir yigit kelib suhbat qilyaptilar, tarovihdan ozgina oldiroq. Aytadilar, farzandli bo'ldim, taqriban bir oylikmi, bir yarim oylik. Homiladorlik vaqtida ayolim kasal bo'lganda biz yaxshi davolanmaganmiz, vaqtida davolatmaganmiz. Yangi tug'ilgan qizimizning qo'liga bir narsa chiqqan. Bir o'simtaga o'xshaganmi, bir ortiqcha bir narsa chiqqan. Uni oldirib tashlash kerak ekan. Xudodan so'rayapman deydi, Ramazonda uni operatsiya qilishlik uchun imkoniyatim yo'q. Lekin uni doktorlar aytayaptiki, uni tezroq qilish kerak. Tavakkal qildimda doktorga aytib qo'ydik. Ertaga operatsiya kuni. Borib yotqizganimizdan keyin kelib tarovihni o'qiyapman, tarovihda so'rayapman, ya Robbi, ahvolimni bilasan. Ahvolim tang. Qizim, ayolim bilan doktorda, kasalxonada. Ertaga operatsiya qilinadigan kuni. O'zing menga moddiy tomondan shu narsani berki, g'aybdan. Qayerdan kelishi, qanday berilishligini men bilmayman, lekin sendan mana shu duoyimni
Röza tutgan rözamni o'rtaga qo'yib so'rayman, deyapti yigit. Bu hayol, bu fikr bizni ham xayolimizga kelmagan ekan. Tutgan rözamni o'rtaga qo'yib so'rayman, ya Robbi. Mana shu mushkulotdan meni chiqargin, deyapti. Va bugun kelyapti. Kecha qizimning operatsiyasi o'tdi, deyapti. Xo'p, davomichi, domla o'zi ana shunday bo'luvdi. Boshlanishida pul yo'q edi. Keldimda kechqurun taroveh namoziga. Men shu duoni qildim. Ertalab ayolim kasalxonadan telefon qilyaptiki, blogerlarmi endi? Qaysidir tashkilotning odamlarimi? Yoki bir tijoratchilarmi? Bilmayman deydi. Aynan meni qizim yotgan Adileniga kelib, bo'limga kelib, nechta kasal bor? Doktorlar aytgan, 7ta kasal bor. Demak, pullarni sanagan, pullarini taqsimoti 1 million 850 ming so'mdan tushgan. Demak, har bir kasalga 1 million 850 mingdan chiqqanda o'sha bo'limdagi har bir kasalga tarqatishgan. Va yana sovg'a salomlar, qo'g'irchoqlar, yeydigan narsalar va 1 million 850 ming so'mdan pul bilan. Nima deyapti? Alloh taolo fazl bersin, ertaga men ayolim bilan qizimni kasalxonadan chiqaraman, mana shu pul yetdi, deyapti. Mana shu pul yetdi. Alloh taoloni o'zi fazl aylasin. Birodar, Alloh taoloni fazli keng. Har bir bandani qalbidan o'tayotgan duoni Alloh eshitadi. Bugun menga bu holat nima uchun bo'lyapti deb so'ramang. Alloh taolo har bir holatni bir hikmat bilan yaratadi. Nima bo'layotganligi, bandadan nima sodir bo'layotganligi, Alloh taoloni albatta u fazli. Bir kuni katta kema dengizda halokatga uchratdi deydi olimlarimiz zamonasida. Ichidagi kema ichidagi odamlarning butun hammasi vafot etdi, suvda cho'kdi. Bir yigit qoldi. Kemaning katta undan ajralgan yelkan qismida u osilib qoldida, o'sha bilan suzib-suzib qirg'oqqa chiqdi. Qirg'oqda umuman odamlar yashamas edi. Umuman odamlar yo'q. Shunda ey Xudo, faqat so'raydigan duosi, ey Xudo, menga madad ber. Bu yerlardan tezroq ketay, uyimga boray deb Alloh taolodan iltijo qilardi. Doim osmonga qarab mana shu duoni qilardi. Alloh taolodan madad kelmagach, taqdirga tan berib, kema va yog'och qoldiqlardan o'ziga bir uycha yasadi. Ya'ni yomg'irdan, quyoshdan tusinish uchun va dengizga borib bir narsalar bilan baliq ovlab, xom baliqlar yeb zo'rg'a kun ko'rardi. Yana odatdagidek ertalab turib, Alloh taolo suvni oldiga borib, yana Allohga so'rardi: "Ey Xudo, menga madad ber. Tezroq mana shu joylardan uyimga qaytay." derdida yuz qo'lini yuvardi va yana baliq ovlash uchun dengizni u tarafiga borsa, ne ko'z bilan kelib qarasaki, chaqmoq chaqib, u zo'rg'a quyoshdan, yomg'irdan o'zini himoya qiladigan uyi kul bo'lgan, yonib yotibdi. Yana tizzalab yerga o'tirib, "Ya Robbi, men senga meni xor qil demadim. Meni ustimga balo yubor demadim. Meni qiyna demadim, sen bizga madad ber dedim. O'zi holimni bilasan, kemada g'arq bo'ldik, zo'rg'a omon qoldik. O'zi bir yeydigan narsamiz, bir sharoit yo'q, bu orolda odam yo'q. O'zi qiynalib turibmiz, zo'rg'a bitta yomg'irdan va quyoshdan zo'rg'a yasagan uyimizni ham endi chaqmoq chaqib yonyapti bu mana, tutuni chiqyapti. Ya Robbi, sen nega menga bunday adolatsizlik qilyapsan? Meni xor qilyapsan, meni qiynab qo'yyapsan. Har doim sendan men madad so'rab duo qilyapman." dedida daraxtga orqasini berib, yig'lagancha, qiynalgancha, norozi bo'lgan holatda uxladi. Uyqusi g'olib keldi va uni katta kemalarning qo'ng'irog'i uyg'otib yubordi. Yugurib o'rnidan tursa, odamlar orolda yuribdi. 4-5 odamlar orolda aylanib yuribdi. Yugurib ularni oldiga borib, "Meni ham olib ketinglar, men shu joyda bir o'zimman," desa, "Xo'p," dedilar-da kemaga uni mingazdilar.
O'zi nega men ancha vaqtdan beri bu orolda yashayman. Nega bundan oldin bu orolga to'xtamagansizlar desa, buni yaqinidan, bu orolni yaqinidan o'tib ketayotgan edik. Birdaniga tutun yondi. Biz o'yladikki, orolda bir odam bor, bizni qutqaringlar degan ma'noda o'tin yoqqan. Va o'shani tutunini ko'rib biz yo'nalishimizni o'zgartirib orolga to'xtadik. Aslida yo'nalishimiz orolga to'xtash emas edi. Biz mana shu tutunni ko'rib biz to'xtadik. Demak, o'yladikki, bu orolda odam bor. Va shunda u yig'lab Alloh taologa aytganki, "Ya Robbi, aslida chaqmoq chaqib uyimni yonib ketishligi bu xorlik emas, aslida madad. Bizni boshimizga kelgan sinov aslida biz xorlik emas, aslida bizga yordam bo'lishligi mumkin. Bizga kelgan kasallik, bizga kelgan balo, bizga kelgan musibatlar aslida bu Alloh taoloni bizni xor qilib sinovga tashlagani emas, aslida martabamizni ko'targanidir. Banda Alloh taoloni qilayotgan hikmatlarini keyinroq biladi. Shuning uchun Alloh taologa tavakkal qiling. Robbingizga ishoning. Chunki Alloh taolo aytgan, har bir mehribon onadan ko'ra bandalarga men mehribonroqman dedi. Mana shu shiorda bo'ling. Demak, Alloh taolo ota-onamizdan ko'ra mehribonroq. Alloh taoloni o'zi har birlarimizga rahim, fazilat va martaba ibodatlarimiz qabul bo'lmog'ini Robbim nasib qilib, bugungi ramazoniy kechalarda Alloh taoloni o'zi har bir mu'min bandani qalbidan chiqayotgan barcha duolarni Alloh taoloni o'zi ijobat qilib, tutayotgan ro'zalarimiz, berayotgan ehsonlarimiz, ado etayotgan zakotlarimiz va inshaalloh ado etilajak fitr sadaqasi, fitr zakotini Alloh taoloni o'zi qabul qilib, ro'zalarimizni to'liq holatda inshaalloh qabul bo'lmog'ini Robbim nasib qilsin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal maula va ni'man nasir. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.